Oylik oldingizmi? نسيني العالم. Abbos, adam olyaptilar. Voy, Rosa. Muslima, adam olyaptilar. لو الف العالم مش ممكن زي غرامك. Akajon, bankdan keluvdik. Mana bu olgan kreditlarim uchun. Biz uchun ishlagan qo'llaringiz dard ko'rmasin. الحب شوي عليك. Yana qaytib kredit olsam, iflos bo'lib ketay. Hamma shunaqa deydi. مشتاق لعينيك، ضمني خليك ويايا دوب. Akajon, NEPdan keldik. Oylik olsam, sizlarga SMS boradimi deyman. Mana bu o'g'limni veligini puli. Bizaga farqi yo'q. Televizorimni olib kelib bering a. Bugun futbol bor edi. Shoshmang, akajon. Kel, Hoshim qadam. Ulgurdimmi? Mana bu tushgan radarlarimni puli. Gaz bosgan oyog'ingiz dard ko'rmasin.